Dehqonobodlik onaning duosi. Bosib o'tgan izidan ko'karib chiqdi o'tlar. Olib bergan qo'yining qo'zilari ham o'tlar. Kechalarim chilvirday, ichimda o'chmas o'tlar. Bir telefon qilgan yo'q. Mana yil bo'layapti. Birovlar aytgan emish, uylanib ketgan emish. Bir sariq soch ayolga boylanib ketgan emish. Bolaginamning boshi aylanib ketgan emish. Kelinimning ko'z yoshi tinmas sel bo'layapti. Onani yaratguncha bir parcha toshni yarat. Osmondagi Xudoyim menga bolamni qarat. Bo'ynidan bir iskayin, keyin roziman rahmat. O'zing sharmanda qilma. Qara el kulayapti. Ul boqsinda ul ko'msin. Kun qolmasin qizlarga. Belin boylab sher tursin. Tayoq tutib bozlarga. Yurtim quruq qolmasin. Izim bo'lsin izlarga. Joy namozga yuz bossam, shu joy ho'l bo'layapti. Uli ul bo'lgan bolam, qizi qiz bo'lgan bolam, mahtal qilma bizlarni. Ko'ksim tuz bo'lgan bolam, to'rt tomoning ham royish, eling soz bo'lgan bolam. Tez kel ustimga suv sep, onang kul bo'layapti. Kelinim, enajonim, uydan chiqmas tovushim, qovog'imga qaragan, ham mahsim ham kovushim. Bibi Hojarim mening, bibi Hilol bibishim. Qizing qiz bo'layapti, uling ul bo'layapti. Muhtojlikni men o'ylab topganim yo'q enajon. 85 yil bekorga chopganim yo'q enajon. Birovlarning betidan qopganim yo'q enajon. Alpomish ham qaytdi-ku, ko'zim yo'l bo'layapti. Noshukrlik qilmayin, eshitmasin Xudoyim. Tezroq kelsin o'g'lonim, omon kelsin iloyim. Qo'toni bo'sh qolmasin, to'ylar bersin iloyim. Tushlarimga kiryapti, tushim o'ng bo'layapti. Sutdan ayrilsa qo'zi, onasin tush ko'rarkan. O'tdan to'yib yursa ham, kechalari yig'larkan. Taqdirning talx totini asta bilarkan. Sen bir tush ko'rmadingmi? Ko'zim ko'l bo'layapti. Parvardigor yurtimni panohingda saqlagin. Parvardigor yurtimni panohingda asragin. Safar ketgan bolamni nigohingda asragin. Qorong'uda, yorug'da qabog'ingda asragin. Yomg'ir tinmas ko'zimdan, bag'rim cho'l bo'layapti. Bosib o'tgan izidan o'tlar ko'karib chiqdi. Hamsoyaning kelini o'tlar ko'tarib chiqdi. Qo'ylariga qo'zisi o'tlab iyarib chiqdi. Bir telefon qilmadi. Mana yil bo'layapti. Bir telefon qilgan yo'q. Mana yil bo'layapti.